menga qo'ygan maqsad juda ham qiyinligini bilib, shu 9 yil shug'ullandim. Uni butun dunyo biladi, chunki u ham nechta odamlarni lol qoldiradigan partiya o'ynagan. Shunda tekst bor o'tirgandi. Butun dunyo o'yinini tomosha qilib o'tirdi va shug'ullanmasdan turib hech qachon grossmeyster bo'lmaydi. Saboqda Zaniddinov va Sirojiddin Zaniddinovlar bo'lgan. Ko'rmay qolganman. Men shunaqa yuraman, ursa ladiyasini urib, narga ladiyasini ham uramadim deb o'ylaganman. Assalomu alaykum aziz shaxmat muxlislari, shaxmat saltanati kanalida bugun navbatdagi uchrashuv va bugungi dunyoda koronavirus tufayli davom etayotgan karantin sharoitida, ya'ni ehtiyot choralari davrida, xususan bu tadbirlar O'zbekistonda ham olib borayotganligi munosabati bilan Javohir Sindarov o'zbekistonlik dunyodagi eng yosh xalqaro grossmeysterlardan biri ushbu suhbatga rozi bo'ldilar va buning uchun biz sizlarni nomingizdan ham Javohirga minnatdorchilik bildiramiz. Assalomu alaykum Javohir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomat bo'ling. Javohir Sindarov deganda endi hozirda nafaqat O'zbekiston, Markaziy Osiyo, balki butun dunyoda baralla aytish mumkin, bu dunyodagi eng yosh grossmeysterlar ro'yxatida ikkinchi qatorni band qilib turgan o'zbek o'g'loni va bu muvaffaqiyat o'zbek shaxmatini yangi bir pog'onaga olib chiqdi deb bemalol ayta olamiz. Keling, mana shu marraga erishishingiz qanday bo'lganligidan mavzuni boshlasak. Grossmeysterlikka erishish siz uchun qanday bo'ldi? Endi avvalambor bu unvonga erishish juda ham qiyin, ayniqsa shunaqa yoshda. Lekin shu juda ham qattiq shug'ullanishlarim, ota-onam bergan, ustozlarim bergan nima bo'ladi? Ko'maklari, qo'llab-quvvatlashlari evaziga men shunaqa unvonlarga erishdim. Endi baribir o'zimga ham ko'p narsa bog'liq edi, chunki o'sha grossmeysterlikka erishgacha men har kun 4 soat, 5 soatlab shug'ullanardim. Oldimga qo'ygan maqsad juda ham qiyinligini bilib, lekin erisha olaman deb shundoq men u maqsad 4 yoshimdan 5 yoshimda qo'ygandim. Erisha olaman shu maqsadga deb shu 9 yil shug'ullandim. Mana shu maqsadimga erishdim. Hozirda dunyoning eng yosh xalqaro grossmeysterlaridanman. Mana shu unvonga erishdim. Albatta, men ota-onam va ustozlarimga juda ham katta rahmat aytib qolaman. Javohir, keling ana shu grossmeysterlik yo'lida zabt etilgan o'sha 3 marra, ya'ni 3 grossmeysterlik balini qo'lga kiritgan musobaqalaringizni eslab o'tsak, bularni hozir birma-bir varoqlab turib, bular qanchalik mashaqqatli bo'lganini yana bir tasavvur qilish imkoni bo'ladi. O'sha birinchi normani bajarganingiz, adashmasam, 2018-yili Rossiyada mashhur jahon eks chempioni Alyoxin xotirasiga bag'ishlangan turnirda bo'lgan edi, shundaymi? Birinchi normam shu Rossiyaning Voronej shahrida bo'lib o'tgan Voronej Open, lekin Aleksandr Alyoxin nomiga bag'ishlangan memorial musobaqasida birinchi normani bajargandim. Endi o'tdim, juda ham qiyin kechgandi. Boshda men 4tadan 3.5 ochko olindim. O'sha bu degani o'sha grossmeysterskiy norma olishimga kamgina qolgan deb o'ylagandim. Lekin baribir ichimda hayajon juda ham katta edi. Albatta, normani olish, birinchi normani olish albatta ko'p katta reyting qo'shib ketish xayolimga kelmagandi. Shu oldimda shu o'zim bobom bilan ustozim bor edi. Ular meni yaxshi qo'llab-quvvatlashdi va qolgan o'yinlarda ham o'zimni yaxshi ko'rsatdim. Endi eng oxirgi o'yinlarga kelsak, mana shu 7 turdan 5.5 ochko o'yin bor edi. Qolgan 2 o'yin ichida bitta necha qilsam ham grossmeysterlik norma olardim. O'tgan maqsadim, borishdan maqsadim grossmeysterskiy norma olish edi. 8-inchi o'yin oqlarda o'ynayapman. Juda ham katta bemalol o'sa necha qila oladigan raqibim bilan, hatto necha taklif qilsam rozi bo'ladigan raqibim bilan o'ynayapman. Hayajon juda ham kuchli edi. Shu keyin o'sha raqibimga tusib qo'ydim. Hayajondasidan. Shu bitta necha qilsam norma olaman deb. Yutib qo'ygandan keyin juda ham katta asab dedim. Endi ustozlarim nima qilishi, endi ustozlarim menga shu aytib o'tirishdi: "Javohir, xotirlanma, hammada bo'lib turadi. O'zingni qo'lga ol.
Hal oldinda yana bitta o'yin bor. O'shanda o'zing ko'rsat degandi. O'zimni jamlab olib, oxirgi o'yin juda ham kuchli, endi bizada nastroy deyiladi. Yutaman deb bordim va yutdim. O'zimni birinchi normani qo'lga kiritdim va bu juda ham qiyin kechgandi, esimda bor. Yana bir qiziqarli tomonni muxlislarga aytib o'tishimiz kerak. Shaxmatda umuman K harfi bilan boshlanuvchi shaxmatchilar familiyasi K harfi bilan juda ham mashhur bo'lishgan. Ularning ko'pchiligi chempionlik darajasiga erishgan. Masalan, Karlsonni aytishimiz mumkin, Kapablanka va hokazo. Lekin siz o'sha musobaqada rossiyalik P harfi bilan boshlanuvchi shaxmatchilarga qarshi kurashgan edingiz. Buni biz matbuotda yoritgan edik. Hozir agar ruxsat bersangiz o'qib o'tamiz. Bu Pankrachev Pavel, Potapov Pavel, Popov Ivan, Pridorojniy Aleksey. Mana shu qatordagi shaxmatchilarni, ularni ba'zilarini reytinglari 2600'dan ham yuqori edi. Bu esingizda albatta. Albatta esimda, bularga qarshi juda ham qiyin o'yinlar kechgandi, lekin nima bo'lgan taqdirda ham o'zimni qo'lga olib juda ham kuchli o'yin namoyish etgan va o'sha musobaqada hamma grossmeysterlarni lol qoldirganman desam bo'ladi. Albatta. İkinci me'yor endi Turkiya'da, adashmasam, Gebze'de, yani o'smirlar o'rtasidagi 20 yoshgacha Jahon jahon chempionati. chempionatida bo'lgan edi. Bunda siz qanaqa holatda bo'lgansiz bilmadim, lekin biz O'zbekistonda turib juda ham hayajonda edik. 5ta turdan so'ng, aniqrog'i 6ta turdan so'ng 5 yarim ochko va hatto chempion bo'ladi Javohir degan ishonch juda katta edi, lekin o'sha 7-chi turdagi uchrashuv. Keling, 7-chi turga biroz keyin to'xtalamiz, lekin ungacha bosib o'tgan yo'lingiz o'sha siz o'shanda yuqorida aytib o'tdik rossiyalik shaxmatchilarga qarshi kurashingizni. Bunda esa Eron terma jamoasiga qarshi kurashgan edingiz. Muhammad Amin Tabitabai, Firuza Ali Rizo, ulardan ikkita uchrashuvdan bir yarim ochko olgan edingiz va partiyalaringizni ko'pchilik muxlislar ko'rgan bo'lsa kerak, juda ham hujumkor, sifat qurbonlari, sipoh qurbonlari, ba'zan ikkita sipoh qurboni bilan bog'liq kombinatsiyalar amalga oshirilgan. Keling, bularni ham eslab o'tamiz. Endi masalan birinchi o'yinda Muhammad Said Tabatabayiga qarshi o'ynagandim. Endi to'g'risini aytsam, men o'sha shaxmatchidan juda ham katta alam bo'lgandi o'sha payt. Chunki u bilan undan oldin Osiyo Millatlar Kubogida o'ynaganmiz kattalar o'rtasida. U yerda juda ham yaxshi o'ynagandim, lekin Eronga kelganda Eronga yutqizdim. Mos ikkalasida ham unga qarshi yutuq vaziyat turdi. Yutqizganman o'shanga. O'shanda juda ham katta alam bor edi. Qayerda tushmasin yutaman degandim. Sal o'tmay Abu Dabida tushdi o'sha raqib. Lekin Abu Dabida ham qoralarda yutib qo'ydim. Endi mana shu 23-gacha jahon chempionatiga kelsak, oq ranglarda o'ynab, endi bitta ruhni qurbon, qatsda qurbon qildim deyiladi. Ha. Qatsda qurbon qildim. Lekin shuning evaziga bitta peshka olib, bir-biriga qulay qilib joylashtirdim. Raqibimga katta qiyinchiliklar paydo qildirdim. Shunga yarasha u raqibim qiynaldi va xato qilishlarni boshladi. O'sha xatolardan foydalanib shu o'yinni yutdim va shu musobaqada juda ham yaxshi start olib oldim. Endi keyingi o'yin kelsak, hindistonlik Aravind Chidambaram degan bitta Hindistonning yosh grossmeysterlaridan kuchli o'sib kelgan grossmeysterlar bilan o'ynagandim. U bola debyutda yaxshi o'ynamasa ham, lekin o'yinni tushunishi juda ham kuchli. Uni butun dunyo biladi, chunki u ham nechta odamlar lol qoldiradigan partiya o'ynagan. 2 kun oldin ko'rgan narsamga shunda tekis borib o'tirgandi. Yaxshi ham o'sha narsani ko'rgan ekanman. Shuni evaziga u raqibni ham yutdim. Mana shu debyutni podgotovka любой shaxmatchiga yordam berar ekan. Baribir grossmeyster bo'lish debyutsiz qiyin ekan. Juda Albatta. ham qiynaladi odam. Keyin shundan keyin men Firuzaga qarshi o'ynadim. Eronning eng kuchli talanti. Hozirda balki Eron emas, dunyoning eng kuchli talanti. O'shanga qarshi o'yin juda ham qizg'in kechuvdi, lekin to'g'risini aytsam omadim keluvdi. Chunki unda yutuq vaziyat edi.
endi qanaqadir shans paydo bo'lgandi menda, lekin vaziyat unda chistdi, vaziyat unda yutuq edi. Shunga qaramasdan unga juda ham qiyinchiliklar paydo qilish boshladim taktikski ugrozalar bilan. Va u bitta joyda taktikski ugrozani o'tkazdi va durang bo'lib qoldi. Va 6-chi tur reshayishli o'yinda oq ranglarda Norvegiyalik yosh shaxmatchi Chirsiansen Johan Sebastianga qarshi o'yinimiz juda ham qizg'in ketgandi va u bitta joyda ruhni otga qurbon qilib pozitsionni perevis olish endi ustunlik juda ham katta ustunlik olishimni ko'rmay qoldi. Ancha yutuq qoldi vaziyatim. Keyin shu o'yinni oxirigacha yutdim va grossmeysterlikka juda ham ozgina qolgandi. 7-chi o'yin, reshayishli o'yin. Juda ham qizg'in o'yin kechgandi. Butun dunyo o'yinimni tomosha qilib o'tiruvdi va buni o'zim his qilayotgandim qanaqadir. Yana eronlik shaxmatchi. Eronlik shaxmatchi, ya'ni Eronning yosh grossmeysterlaridan o'zi o'sha paytda ham 2600 ga yaqinlashib qolgandi. Parxan Maqsudlu degan juda ham kuchli shaxmatchi. Hozir ham o'shanga qarshi o'yinim endi nima desa bo'lar ekan, juda ham qizg'in kechdi. O'yinlarimiz bir-birimizga sipohlarni qurbonlar qilib o'ynadik, lekin baribir oxirda u g'alaba qozondi. Yutqizgandan keyin yana o'sha Voronejligi deb vaziyat o'q qoldi. Keyin o'zim maqsad qo'ydim. Nicha qilishim kerak? Nima qilib bo'lmasin, nicha qol, keyin yo'g'iga xolagancha mazza qilib o'yna. O'yinga bordik. O'sha musobaqaga men Adama borgandi. Har doimgidek Adam shu qo'llab-quvvatlab o'zingni yig'vol, bitta nicha qilsang normal olasan. Umuman unutma shu hayolingda nima bo'lgan bo'lsa, uni bor kuchingni shu doskaga tashla deganini. Endi ichimda ham juda ham hayajon katta edi. O'shanda o'yinga kirdim, tez debyut tez boshlab oldik va tez 2 yarim soat ichida tez nicha qildik va shu bilan grossmeysterski 2-chi normalmi va o'sha musobaqada 15 reyting qo'shib 2500 reytinggacha chiqa oldim. Ya'ni reytingni grossmeysterlar talabiga yetkazib qo'ydingiz-a? Ha, 2500 ga chiqmasa reytingni grossmeysterlik unvonini berishmaydi. Chunki 2500 ga chiqish kerak. Xoh 10 ta normangiz bo'lsin, 2500 bo'lmasa grossmeysterlik unvonini bermaydi. Ha. Endi 3-chi normaga kelsak, yopiq musobaqada 9 ta o'yindan 7 ta ochko olish kerak bu. Ya'ni birinchi tur yutqizgandan keyin 8 ta o'yindan 7 ochko olish o'zi bo'lmaydi. Nereyani qiyin narsa. Omadim kelgan bu yog'iga sekin-sekin hammasini yutaverganman. Vietnamning raqibi bo'lgan 2 ta yaxshi o'yinni ham shularni yutganman. Oxirgi tur Hindli bilan o'ynayapman. Endi raqibim o'ynasa kerak. U ham chunki unga ham IM norma kerakda. Mijnarodniy master. U grossmeister emas, mijnarodniy master norma uchun o'ynatgan bo'lgan. Hayolimni o'ynasa kerak desam, tez o'ynaganmiz. O'n xot i raqibim necha taklif qilgan. Keyin nechaga rozi bo'lib shu musobaqada 3-chi normani qo'lga kiritganman. Juda ham qiyinchilik bo'lgan. Ha, mana hozir eshitib turib, sizni yosh shaxmatga endi kirib kelayotgan shaxmatchilar bo'lajak balki grossmeysterlar eshitib o'tirgan bo'lsalar kerak va bu yo'l shunchaki oddiy davlatlarni bir sayohat qilib qo'lga kiritiladigan narsa emas, balki juda ko'plab uyda qilingan mana debyut tayyorgarliklari, umuman shaxmat haqidagi chuqur bilimlar va qolaversa mana musobaqa davrida bu yuz berishi mumkin bo'lgan ko'plab nostandart holatlarni mardonavor yengib o'tish kerak bo'ladi. Shundaymi? Ha, albatta. Endi asosan ko'p narsa uydagi shug'ullanishga bog'liq. Usiz hech nima bo'lmaydi odam. Shug'ullanmasdan turib hech qachon grossmeyster bo'lmaydi. Grossmeyster bo'lganimdan keyin shunda bor. Oldimga juda ham katta tanaffus qilib qo'ydim va bu karyeramda xato, eng katta xatolardan biri bo'ldi. Ha. Chunki grossmeyster bo'lgandan keyin o'sha ancha qiyinchiliklardan o'tdim. Bu yog'iga sal dam olishga anum bor deb o'ylaganim, lekin unaqa emas ekan. Grossmeyster bo'ldim. Sal uni shaxmat bilan shug'ullanmay qo'yishim boshlagandan keyin tez-tez reytingni yo'qotishni boshladim. Va yana o'zimni qo'lga oldimda, yaqman shu yaqin orada o'ynagan
10 turnirim mi, 11 turnir bo'lsa, shularning ichida 100 reyting, 80 reyting qo'shib, mana hozir 2557 reytingga egaman. Bu juda ham yaxshi reyting sizning yoshingiz uchun ayniqsa va umid qilamiz kelajakda o'sha 600, 2600, 2700 va undan da yuqori reytinglarni egallab yurishingizni. Javohir, keling endi hamma ishni boshlanish nuqtasiga qaytadigan bo'lsak, sizning shaxmatga kirib kelishingizga kimlar sababchi bo'lgan va sizga shu mavqega erishganingizga qadar kimlar ustozlik qilgan, ularni ham eslab o'taylik. Endi birinchi ustozim bu albatta o'zimning bobom bo'lgan. Bobomning ham eng katta maqsadi dunyoda meni eng dunyodagi eng yosh xalqaro grossmeister qilish bo'lgan. Reytingim juda ham baland bo'lgan. Ko'p musobaqalarda o'ynab, o'sha paytda ham albatta trenerlarim ham, birinchi trenerim Saboqda Zaniddinov va Sirojiddin Zaniddinovlar bo'lgan. O'shalar necha Osiyo chempioni qilishgan, jahon chempioni qilishgan o'zim yosh o'rtasida. Va o'sha bu yog'iga 2015-yil, mana shu ular bilan 2015-yil o'sha ustozlarim bilan, o'sha ustozlarim masalan, yangi ustoz bilan shug'ullanish boshladim. O'sha paytda xalqaro grossmeister Marat Jumayev bilan shug'ullandim. O'sha payt 9 yosh edim. 10 yosh o'sha 10 yoshga kirib qo'yaman degan paytim reytingim mana qarasangiz o'sha 2015-yil 2384 bo'lgan ekan. Esimda bor, birinchi oliy ligani o'ynaganimda 2384 bo'lgan. O'shanda juda ham yaxshi rezultat ko'rsatganman oliy ligada va hattoki oliy ligada qolganman o'sha yil. Endi bu yog'iga ustozim bilan ancha shug'ullanib, mezlarim dunyoning eng yaxshi xalqaro master unvoniga ham erishdim va o'sha yangi ustozim Bobur Sattarov bilan 2018-yildan beri shug'ullanishni boshladim. Mana shu Bobur aka bilan albatta 3ta normani oldim. Ularning ham hissasi katta va xalqaro grossmeister Marat Rustamov Jumayev ham shu grossmeisterlik unvoniga erishishimga juda ham katta hissasi bor. Shaxmatda eng katta narsasini o'rgatgan ustozim baribir shu Marat aka Jumayev bo'ladi. Shu hamma ustozlarimga albatta rahmat deyman shu unvongacha yetkazgan uchun. Bilamiz, bolalarni doimo musobaqalarga kimdir birgalikda olib borish kerak oila a'zolaridan. Va mana shunday qo'llab-quvvatlashlar sizni shu darajaga yetkazganligi bu mana ko'rinib turibdi. Javohir, endi partiyalaringizga biroz to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ba'zi partiyalaringizda ko'rdim, otdan ko'ra fillarni xush ko'rishingiz yoki fillarni juda ham strategik muhim nuqtalarga chiroyli tarzda joylab, chiroyli o'yin olib borganingiz tarixdan ma'lum. Fisherda ayniqsa fillarni juda ham zo'r o'ynatish partiyalari ko'p bo'lgan. Fisher fillarni yaxshi ko'rgan deb ko'pchilik ustozlar ham aytadi. Umuman ot bilan filni munosabatiga siz qanday qaraysiz? Ot kuchlimi yoki fil kuchlimi degan xalqda doimo ibora yuradi. Endi vaziyatga bog'liq. Masalan, bir xil vaziyatlar bor, fil ham kuchli bo'ladi. Bir xil vaziyatlar bor, otam o'zini ko'rsatadigan vaziyatlar bor. Lekin shaxsan o'zim uchun fil bilan o'ynash yoqadi. Qanaqadir fil imkoniyati ko'proq deb o'ylayman otga qaraganda. Mashg'ulotlarda shug'ullanganingizda albatta zamonaviy va tarixda o'ynalgan partiyalarga ham murojaat qilsangiz kerak. Va kimlarni partiyalarini ko'rish, ulardan bir o'ziga yarasha bir o'rganish deymizmi yoki mahoratni oshirishga intilasiz? Qaysi shaxmatchilarni partiyalari yoqadi? Endi nima desa bo'lar ekan, masalan biza hozir asosan yangi partiyalarni ko'ramiz. Masalan o'zim ham shuda bir debyutni yangi qanaqadir odamlar razrabotka qilgan bo'lsa o'shalarni ko'rsa o'shalarni ko'rib chiqaman. Lekin o'zi juda ham o'zi eng yaxshi partiyalar hayotim davomida ko'rgan bu Karp bilan Kasparov matchi bo'lgan. Albatta juda ham o'sha matchlarni hammasini ko'rib chiqib baribir odam o'ziga nimadir bo'lsa ham oladi. Unaqa nimadir olmasdan prosta ko'rish mumkin emas o'sha partiyalarni. Chunki ular juda ham ko'p o'ynashgan va juda ham odamlar shuni kuzatishgan.
Ha, Maç. Karpov-Kasparov maçını bir neçe sohbetleri o'tkazi yapmız. Ko'pchilik shaxmatchilarimiz eslab o'tyaptilar. Aytish mumkinki, agar o'xshatish shunday o'xshatish joiz bo'lsa, go'yoki ular shaxmat laboratoriyasini tashkil etgan edilar va maçtan keyin yoki har bir partiyadan keyin nimadir yangilik qilgan. Va bundan butun shaxmat olami yutgan. Mana hali hanuzgacha sizu bizga mana shu shaxmat partiyalari bir darslik vazifasini o'tab kelmoqda. To'g'rimi? Albatta, albatta. Ularning partiyasini ko'rgan odam juda ham aloqlanadi. Hatto u oddiy lyubitel bo'lsa ham shaxmatda. Chunki ular bir-biri bilan o'ynab, bir-biriga ham dars bergan va butun dunyoga shu o'yinlarda dars bergan. Albatta. Shaxsan o'zim ularning partiyasini ko'rib maroqlanaman. Juda ham yaxshi. Javohir, siz butun dunyoda O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, mana ko'plab dunyoning ko'plab davlatlarida bo'lgansiz. O'sha bolalikdan Osiyo jahon chempionatlarida nima deydi? Jamoaviy musobaqalarda, shaxsiy musobaqalarda va albatta o'shanda O'zbekistonlik shaxmatchilarga bo'lgan munosabat yoki bo'lmasa mana siz yoshgina bo'lib o'sha taqdirlash marosimida O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, O'zbekiston madhiyasi yangraganda sizga qanday so'zlarni aytishgan boshqa davlatdagilar, qanday munosabatda bo'lishgan? Endi albatta eng katta hayajon o'sha payt kichkina bo'lganman, 9 yosh paytim Gretsiyada jahon chempioni bo'lganman, Blitz Rapid o'rtasida ukamman bo'lgan, ukam bilan jahon chempioni bo'lganmiz. Shu kichkina paytim O'zbekiston bayrog'i shundoq anusi shu madhiyasi yangraganda judayam qanaqadir hayajon katta bo'lgan. Shu payt jahon chempioni bo'lganman. Toshkentga shu O'zbekiston o'z yurtimga qaytayotganimda ham kutib olishda juda ham boshqacha bo'lgan. O'sha payt birinchi marta shunaqa kutib olish, birinchi marta emas, ikkinchi marta. Undan oldin Eronda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida ukam bilan juda yaxshi o'yin ko'rsatganimizda O'zbekiston komandasini shu ukam bilan oldin ukam shu nafaqat biz balki besh O'zbekiston shaxmatchilari oldinga chiqarganimiz dedi. Bizani O'zbekiston juda ham yaxshi iliq kutib olishgan. O'shandan keyin albatta shaxmat bo'lgan qiziqishimiz undan ham oshgan. Endi любой baribir bola shaxmatga kirib kelayotganda jahon chempioni bo'lish uchun o'ynaydi. Doğru. Hamma bola o'zini qo'ygan maqsad. Masalan, o'zim birinchi boshda qo'ygan maqsadim albatta bu grossmeyster bo'lish dunyodagi. И shu nomga erishgandan keyin уже buyog'i jahon chempioni bo'lish. Bitta narsa yomon shu boya ham aytib o'tdim, hozir ham aytaman. Qaysi unvonga erishgandan keyin stop qilib qo'yish kerak emas. Любой joyda stop qilib qo'yish kerak emas. Ha. To'xtab qolmaslik kerak va yana o'z ustida ishlashda davom To'xtab etish kerak. qolmaslik, to'xtab qolish vashi kerak. O'zini ustida ishlash davom ettirish kerak. To'xtab qolish bu eng katta xato bo'ladi. Va masalan, ukam shuni ish qilgan va halusgacha bu uni eng katta xatosi bo'ladi. O'zbekiston tarixda birinchi bo'lib shaxmat bo'yicha o'smirlar olimpiadasini jamoaviy hisobda g'olibi bo'ldi. Ana shu tarkibda siz ham bor edingiz. Keling, shu musobaqalarni biroz muxlislarga chuqurroq aytib beraylik. Qanday boshlandi Endi musobaqalar? Boshidan maqsad qo'yilganmidi? Faqat chempionlik degan? albatta 2018 yil o'sha paytda bizani sostavimiz Olimpiadada haligacha unaqa sostav bo'lmagan deb o'ylayman. Bizani sostavimiz shunaqangi kuchli edi. Endi bizani borishimiz maqsadimiz hammani yutib tashlashimiz deb o'ylagandik. Lekin o'sha paytda eng katta xato chiqib qo'yganman. Amerikaga qarshi Reshashi o'yinda bitta zivo qilib qo'yganman. Yurishni ko'rmay O'shanda qolgansiz. ko'rmay qolganman. Man Ha. shunaqa yuraman, ursa ladyasini urib, narigi ladyasini ham uraman deb o'ylaganman. Lekin ot himoya qilib turganini bilmay qolganman. Shu yutqizuvdan keyin bu qo'lga olishimga eng katta bir sababchi O'zbekiston shu sborni trenerimiz hozir Saidali aka yo'ldosh ham ko'p sababchi bo'lganlar. Chunki ular bizga har doim motivatsiya berib turardilar. Bolalar bo'shashmanglar. Mayli bitta yutqizsa yutqizibmiz. Hali oldinda nechta o'yin bor? 5 ta o'yin bor. Beshalasini ham bitta hisoblasa. Bizani sostavimiz hali kimda bor bunaqa sostav? Shu sostav bilan musobaqani yutolmasa nima bo'ladi? Bo'shashmanglar. Hali bu yog'iga o'yinlar ko'p. Bizga har doim motivatsiya berib turardilar shu odam.
va mana bu yog'iga o'zimizni qo'lga oldik hammamiz. Rossiyalarni razgrom shotlarda yutib tashladik. Keyin Hindistonlarni ham razgrom qilib tashladik polni. Bizani eng qutqargan o'yinchi bu Yoqubov bilan Shamsiddin bo'ldi. Uni juda ham kuchli o'ynashdi. Birinchi o'rinni olishimizga o'shalar sababchi va ular o'z doskasida birinchi o'rinlarni olishdi. Ana shu tarkibda bo'lgan shaxmatchilarni eslab o'tadigan bo'lsak, Nodirbek Abdusattorov, Nodirbek Yoqubboyev, Shamsiddin Vohid, Jahir Sindarov va Saparova Sitora. Sitora Saparova bo'lgan-a? Bitta qiz bo'lishi shart bo'lgan-a? Bitta qiz ishtirokchi. Albatta, bitta qiz bo'lishi shart va u 3-ta o'yinga tushish kerak bo'lgan. Ana 2019-yilgida ham juda ham qiziq o'yin bo'ldi 2019-yilda. Endi o'sha musobaqada men o'zim juda yaxshi rezultat ko'rsatgandim. Hatto partiyalarim juda ham chiroyli bo'ldi. Derazalarni qurbon qilib o'ynagan partiyalar. Qaysi o'yin uslubida o'ynash sizga ko'proq maroq beradi, yoqimliroq bo'ladi? Qurbon qilib o'ynash o'zimni stilimga mos o'yin. Chunki anaqa zerikib ketaman, to'g'risini aytsam, shaxmatdan oddiy o'ynab o'tirsak. Pozitsion o'yin. O'tdan-o'tdi figuralarni olib, mana shu pozitsion o'ynab o'tirsa, men to'g'risini aytsam, zerikib ketaman. Lekin bir xil vaziyatlar bor, pozitsion o'ynash shunaqangi qiziqaman. Shu anuqib, hatto taktik o'yinlardan ham qiziqaman. Otlarni botga olib, chiroyli taxlat figuralarni sekin o'ynab, mana shunaqa o'yinlar bor. O'sha o'yinga qiziqaman, lekin sekin figuran o'tgan botga olib o'tadi, keyin sekin unisini qiladi, bunisini qiladi va oxiri raqibni anularni ochadi. U o'yinga to'g'risini aytsam, men sabr bardoshim yetolmaydi. Chunki qiynalib ketaman o'yinni o'ynashga. Demak, ochiq vaziyat iloji boricha o'zim ham debyutlarimga shunaqa mos narsa qo'yganman, shu sabab ochiqroq, o'stiriroq, taktikali bo'lish uchun shunaqa vaziyat iloji boricha xohlayman asosan. Ha, albatta bu bunday o'yin, ya'ni taktik kombinatsion o'yin muxlislarga ham juda yoqadi. Va bu bunday partiyalar o'sha shaxmat jurnallari, shaxmat saytlarida birinchi qatorlarni doim egallab kelgan. Va umid qilamiz o'sha Andersonni, Morfini yoki bo'lmasa mana keyinchalik Kasparovni va boshqa chempionlarda uchraydigan chiroyli partiyalarni yaratish sizga kelajakda nasib qilsin. Javohir, suhbatimiz o'z yakuniga yetib bormoqda. Endi sizni ko'rib turgan, sizga ixlosmand bo'lgan, sizga muxlis bo'lgan yosh shaxmatchilarga mana shunday mavqega erishgan shaxmatchi sifatida qisqa satrlarda o'z maslahatlaringiz yoki bir tavsiyalaringiz bo'lsa, aytib o'tsangiz, shaxmat bilan qanday shug'ullanish kerak? Endi shaxmat bilan iloji boricha yoshga qarab shug'ullanish kerak. Masalan, men o'zim shaxmatga 4 yil oldin kirib kelganman. Bu yaxshi. Endi bir xil ota-onalar ko'rganman, 3 yoshli bolalarni ham berishadi. Masalan, Hindistonda 3 yoshli bolalar shaxmat o'ynab yurishadi. U xato. Bola baribir bolaligini qilish kerak. Chunki men o'zim ham inoqda anoqlaman, zerikib ketaman shaxmatlardan. Chunki mana hammaga o'xshagan kichkina bolamanku deyman, shu anaqa bolalarga o'xshab aylanib o'ynab yurgim keladi bog'chalarda anaqa, lekin shu esimda bor, hatto kichkina paytlarim bog'chaga ham qoldirishmasdi, tez olib ketishardi shaxmatga va shundan mani asabim tushib ketardi, faqat shaxmatmi deb. Lekin bu realni 5 yoshda o'zi normal ekan shaxmat bilan shug'ullanish. O'zim uchundim, shu hatto 5 yoshda yaxshi shug'ullanib, ota-ona bilan ustozlar yaxshi unga e'tibor bersa, men o'zim 5 yosh paytim individual 2 soat shug'ullanardim ustoz bilan. Shu babam shunchalik katta e'tibor berganki, ustozimga aytgan, bola bilan birga emas, shu bola bilan iltimos individual shug'ullaning degan. Ota-ona o'zi shunaqa anoqib e'tibor bersa, katta bola yaxshigina imkoniyatga erishishi mumkin. Bolaga ham albatta ko'p narsa bog'liq. Masalan, shaxmatga endi kirib kelayotgan bola bo'lsa, iloji boricha o'zini ustida ko'proq ishlasin. Bo'lmaki, ko'p kerak ota-onani ham. Albatta. Qo'llab-quvvatlab, yordam berib. Javohir, kelgusidagi ishlaringizda, mana shu shaxmatchilik faoliyatingizda muvaffaqiyatlar tilaymiz. Umid qilamiz, tez orada siz jahon arenalarida yanada
o'zingiz niyat qilgan, maqsad qilgan marralarga erishasiz va O'zbekiston bayrog'ini yanada yuksaklarga ko'tarasiz. Bunga menimcha sizda kuch, g'ayrat, motivatsiya va barcha imkoniyatlar yetarli. Umid qilamiz, mana karantinlar tugagandan so'ng g'alabali, chiroyli musobaqalarda ko'rishish barchamizga nasib etsin. O'zingizni muxlislaringizga aytadigan so'zingiz, tabrik yoki takliflaringiz bo'lsa, marhamat aytishingiz mumkin. Şu video, ana şu sohbet kuradığın adamın hamasını getirme. Karantindeki vaktini bekar ketkizmezsin. Albatta. Şu ana, ben mesela uyda uzun şu karantinde önce kitap okum astım şu karantinde iki tane üçte kitap tükettim. Maslahatım o uzun üstünde işlersin de. Ne bu sen? Yani. Albatta. Şimdi mesela bana sakın şahmatta uzun süre işler yürütme karantin mesela. Bize göre onu karantin mi karantin mi aslında farkı. İyi kitabım okuş kere harbi bitti şu videonu koruyan hemen şu sıfatımızı koruyan adam gibi kitap okuş tavsiye ederim. Juda ham yaxshi. Yana bir bor rahmat, Javohir, sizga sportchilik faoliyatingizda kattadan katta zafarlar tilaymiz. Sog' salomat bo'ling. Aziz Rahmat sizlere. muxlislar, Shaxmat saltanatining bu galgi mehmoni, yana bir bor eslatib o'tamiz, dunyoning eng yosh grossmeysterlari ro'yxatida Sergey Karyakindan so'ng ikkinchi pog'onani band etib turgan 2019 yildagi O'zbekiston chempioni, o'z yosh guruhida bir necha bor jahon va Osiyo chempionati g'olibligini qo'lga kiritgan Javohir Sindarov bo'ldi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.